Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, yurtdoshlarimiz. Bugungi lokatsiyamiz Urganch tumani, Batman bozor yanidamiz. Sotiladigan ikki xonali kvartiramiz bor. Uchinchi etajda, toza дом da e'tibor etamiz. Детский площадка lari, do'konlar, hamma narsa bor bu yerda. Места miz ham yaxshi, bahasi arzon bahada, shahardagi bir xonali kvartira bilan bir xil bahasi. Yurtdoshlar, joyimiz ham yetib keldikina. E'tibor etamiz. Podyezdlarimiz ham fondan chiqib turibdi. Ajoyib. Eshiklarimiz demir eshik. Kirgandan koridor. Koridorimiz keng, katta прихожка ham bemalol sig'adi bu yerga. Oyoqimizda ham yerimiz shuning g'ali. И g'alini ham yerimiz laminat 100%. Xonalarimiz отдельный. Bu yoqda кухня, bu yoqda xonanglar спальня, xonanglar zal. Xullas, ikki xonasi bor. Bu birinchi xonamiz yana. Потолок larimiz baland, joyimiz fondan chiqib turibdi, oyoqimiz tengida g'al to'shalgan. Oynalarimiz akva, oynani tengida registrlarimiz ham joylashgan, yurtdoshlar. Межком eshiklarimiz MDF eshiklar. Bu yoqda yana bir xonamiz. Размер to'sh shuning. Bu xonamizning oynasi podyezd tarafga qarang. Oynamiz tengida registrlar bor edi. Bu xonamizdan g'al to'shalgan. Bu yoqda кухня miz. Кухня mizni yana кухня mebellarimiz bor, мойка lar, gaz plita, вытяжка, kafellarimiz ham fartuk etib qurilgan, yurtdoshlar. Bu yoqda санузел. Unitazimiz состояние si toza, vannamiz ham bayna, поддон xili. Kafellarimiz hamma narsa qo'yilgan. Aristonlarimiz ham bor. И kirganda o'ng tarafda раковина miz ham bor. Напор ni ko'ringlar. Напор imiz ham ajoyib. Oyoqimizdagi kafel. Так. Hurmatli obunachilarimiz, joyimizni ko'rsatdik. Ikkilamchi ham chiqadi, eslatib o'tamiz. Bahasiga keladigan bo'lsak, shahardagi bir xona kvartira bilan bir xil bahasi. 240 million so'm. Ekranda berilgan nomerlarga chiqinglar bemalol. Ustunda yana bir narsa qarab 1 million, 2 million qaytib beramiz, yurtdoshlar. Bemalol chiqinglar. Tanishlaringizni ham tashlab qo'yamiz. Shunday arzon joy qarab yurgan. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, baxtli bo'linglar.